Shermat akamni ko'rsak, Qaldirg'och ansambli esimizga kelaveradi. Mana shunday mashvarat davralarida shu ansambl davrini gapirmasak, ustozning bu xotiralarini avlodga yetkazishimiz kerak. Xorazmda Qaldirg'och ansambli shu birinchilardan bo'lib tashkil oldi. Bu albatta Iskandar aka Do'stovni tashabbusi bilan bo'ldi. San'atga qiziqqan inson. Biz ham o'qishni bitirib keldik, shunga girib ketdik. Katta bir ansambl tuzildi shu yerda. Ikkinchi teatr deb aytdilar shu davrda. Mana shu yerda Yo'ldosh keldi, Darmonjon Baylar, shegirtlarimiz yine Sadullo, Abdulla bo'lsin, Quvondiqjon bo'lsin. Shu yerda hammasi shu vaqtda usta Qalandar ustam bor edi. Birgalikda boshlaganmiz shu Qaldirg'och ansamblni. Shunday bir yaxshi kollektiv o'sha davrda tuzilib, izini davom qildirdik. Maylimu sanam sendan birgina savol so'rsam, o'rtaydi netay jismim, birgina savol so'rsam, davom etaverish Ay, mumkin. Rahmat. Bu endi o'zingizni ijodingizga daxldor bo'lgan, a? Lablaringda tabassum, sen kulib boqarsan. Lablaringda tabassum, sen kulib boqarsan. Güya oftob nuriday qalbimni yoqarsan. Güya oftob nuriday qalbimni yoqarsan. Shermat akamiz bizni badiiy rahbarimiz bo'ldi. Men konservatoriyani bitirib kelib, muzika rahbari qilib tayinladilar meni. Ansamblimizni repertuarida asosan Xorazm maqomlaridan, Xorazm qo'shiqlaridan, xalq qo'shiqlaridan ham ustozlarning qo'shiqlaridan ko'p foydalandik. Asosan Shermat og'amizni o'zi kuylarni bastalab keladi. Qaysi bir tumanga boramizmi, ansamblimiz bilan Qaldirg'och degan ashulamiz bilan boshlaymiz. Navbahorning elchisi Qaldirg'och, Qaldirg'och. Ana shunday bo'lib ketardi so'zlar. Shu davrda ansamblda yurgan paytlarimizda bir Qashqadaryoga gastrol bo'ldi bu. Endi shu vaqtda limitimiz ham 500 so'm edi har bir konsertni qo'yishimizda. Shu kuni ikki yerdan bizlarga talab bo'ldi-da, borishimiz kerak. Bir kuni shunday Dalashponda konsert qo'yadigan bo'ldik. Men endi surnay yomon bor, surnay bir bobodan olganman, surnay singandan yani ayrıqi bor. Endi buni bir chelak topib, chelakka bosib qo'yib, bir yarim soat bosib qo'yish kerak chelakda, suv bosib. Bir soatdan so'ng surnay chalinadi. Shungacha chalinmaydi. Men chelak qarab yuribman, qarasam bir buni yonboshda bir zekashda oqmaydi, diniq suv turibdi lekin. Lager bolalar ham yuribdi. Asta surnayni oldimda meni loyga meni tiqib, ustuna bir ochiliqni tashlab, o'tni tashlab, qo'yni so'yib, sho'rva pishiradi u yoqda bir nelar. Shunday sho'rvani ko'tarib lovkasidan shunday ichib turardim, Shermat ham aytdi. Bir dedi, surnayni chalaver dedi, kolxozchilar dedi, kelsam, bu yerni sovib, kechda yana konsertga borishimiz kerak dedi. Keyin men yugurib shunday chiqsam, ya tinib turgan suv loylanib shunday oqib turibdi. Av elektrический nasos bor ekan, qo'shib yuborgan, surnay oqib ketgan. Men yugurib kirdim, aytdim, qarab bo'ldik. Ha, nima bo'ldi dedi bu. A, surnay oqib ketdi, aytdim, surnay. O'g'im. So'ng shu yerda bolalar, lager bolalar yuradi. Uni bolalar bir yerda paxtasidan to'p keldi. Ushlar bizni loy olib ketgan ekan. A, shuni aytib, konsertni so'p ketgan vaqtlarimiz bo'ldi.